Safiya balla taamları dərsxanamızga kelgan barliq xanım qizlar hammalarningki mush vaqt xayrlik bo'lsin. Bugun o'tiladigan yangi dars barangida so'g'uq say tayyorlash. Kerakli materiallar: baranga, qizil sabza, kichik so'ng piyoz, qizil much, samsaq. Kerakli bo'lgan tetqulardan tuz, ochiq suv, kavavichin talqini, tetim suv, ya'ni jangyuva, ondan atgan lozjang. Bunun sal mayliqroq qismidan ishlatamiz. Barangini inchki qalamchalarda to'g'rab olamiz yoki bo'lmasa shalg'uchdan o'tkazib olamiz. Ondan bir piyolaga va cho'ngroq chiniga. Olgandan keyin buning ustiga suv quyib, buningki kraxmal tarkibini yuvib etamiz. Buningki un qismi chiqadi, buni pokuz yuvib suvchilab qo'yamiz. Ondan mush qizil sabzini inchki to'g'raymiz. Ondan buning ustiga muvafiq miqdorda tuz chechib qizlar sal mijib etamiz. Ondan mushu so'ng piyozningki bosh qismini, qizil mushni, qurtilgan qizil mucha, samsaqni chanab bir yoqqa qo'yib olamiz. Bezak uchun so'ng piyozning ko'k qismini ayrim qo'yamiz. To'g'rab qo'yib olamiz. Ondan bir qo'rimizga yoki qozonga suv qo'yib, qaynatgandan keyin qizlar bu inchki to'g'ragan bu barangini silib 1 minut atrofida pishirib olamiz. Qizlar bilan mushkul holatda 1 minut qaynaganda chala pishidi. Ondan bu barangini qaynoq suvdan suzib olamiz. Qizlar bilan suv ilingan bir qachimizga bu barangilarning hammasini olamiz. Ilib muzdek chaqib etamiz. Ondan ayrim bir qachiga buni suzib olamiz. Qizlar mana barangini ustiga tuzli mijib tayyor qilingan qizil sabzini, so'ng piyozni, qizil mushqiqini, samsaqni ustiga qo'yib, ustiga oz miqdorda qaranglar, kavavichindan to'kib, yana bir timim tetim suv buni to'kamiz. Ondan materialning oz ko'pligi qarta buningga tuz solamiz qizlar. Tuzning miqdorini o'zinglar tanshab solsanglar bo'ldi jumu. Ondan buning ustiga moy tushitib, samsaqning ustiga qo'yamiz. Ondan atgan lozjangningki mayliqroq qismidan qizlar. O'zinglarningki tamsazgunlar bo'yicha ochiq chuchligini tanishsanglar bo'ldi. Ochiq suvni muvofiq miqdorda to'kamiz. Ondan takshi aralashtiramiz. Qizlar boyaqi mushu so'ng piyozning ko'kini mushkil holatda buning ustiga chechib bezak keltiramiz. Mana intayin o'xshagan barangi suvoq sayimiz tayyor bo'ldi. Darsda bilmagan, tushunmagan nuqtalar bo'lsa, ayrimxonada so'rasanglar bo'ldi. Bugungi dars tamom qizlar.